Assalomu alaykum, yaxshimisiz, sizlar qadrdonlar, charchamayapsizlarmi? Equinox Malibu 2, ya'ni o'zimizning diyorlarda ommalashgan avtomobillarga razrishenyaga to'g'ri keladigan tonirovkalarimizni aniqib berishimiz mumkin. Bu akamizni ham bizdan oldin tonirovka yopishtirgan ekanlar, faqat u razrishenyadan o'tib ketgan ekanlar. Akamizda shu ortiqcha muammosiz yurgim kelyapti. Uydagilarni olib yuraman, o'shaning uchun razrishenyaga to'g'ri keladiganini yopishtirib beringlar dedilar. X-Pro modelidagi tonirovkamizni yopishtirib berdik. 29.5 0.5% sal o'sib turibdi. Mening uchun unga endi xudo xolasi gay akalarimiz ham minnashmasa kerak. 0.5%. Endi mening uchun normalniy bo'lsa kerak. Nima deysan operatorga? Ha, shunaqami? Xo'p. Bu yerdan bitta yorug'dan ham ko'rinishini ko'rib baho berishingiz mumkin. Ha. 85% ga yaqin quyoshli suvligini to'sib turibdi. Xudo xolasa ichkaridan ko'rinishi ham qorong'ida ham tiniq bo'ladi. Endi hozir sizlarga qorong'ida to'q ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin sal bu ochiqroq. O'sha standart bo'yicha bizani tilda 50% deyiladi, lekin korobkada 0.35% yozilgan bo'ladi. Hammalarni tonirovka xizmatlariga taklif qilamiz. E'tibor uchun tashakkur. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.